Qandoq shundoq bo'lsa ham soda yo masalada yo savdo qilib oldik, shu kasalli uyga ketishdi. Qaydansiz, kupem bormi, ikkita bering. Золотой точка. Точка. Yo'q ey. Aptekada qanday savdo bo'lmasligi mumkin? Jo'rabek, Javohirbek, Limon, Asilbek, qayerliksiz? Shohrux 99. Qodir, hech kimni выгнать qilmasdan jim o'tir, aytib qo'y. Turmushga chiqqanmisiz? 19 yoshman. Obidjon Tolk. Opa, sizga tibbiyotdan savol bor. Savol kerak emas, bizadayam yo'q-da. Iya, qayerlisiz? General, qalaysiz? BMW, Yevro, Sultan, Timur, Toshkentdamisiz? Shahzodamisan? Yo'q. Yo'q. Farg'onalimisiz? Yo'q. Iya, aytmaysizmi, inson bor, dard bor, apteka ishlaydi 24 soatda, to'g'ri. Plyusiga doktorlariyam bor. Maza qiz, aring bormi? Ishlatadi Ermon og'a. Nima yosh bola bo'lib turib yaratayapmanmi? Samarqandmi, Toshkentda yo'q, lekin savdo. Bizada bor. Katta qiz bo'lsam, o'zi opa qaynat. Shu katta qiz bo'lsam, meni o'ldirasan-da, bor o'zing bir mandingsan. Terlashga qarshi nima maslahat berasiz? Звездочка ni olib, suvga damlab, seping terlaydigan joyingizga. Lift. Qodir oldim eshitadi-da. Chiqazolmayman liftga. Sildenafil bormi? Блин, man nima sizlarga kompyutermanmi, hamma dorini yoddan biladigan? Terlashga qarshi cho'milib yurish. Ha, uni endi bir xil vitamin kamligidan terlaydi, kiyim almashtirgandan, boshqa sabablardan ham terlashadi. Iya debdi. Ko'tarolmayman Qodir, uyga borib gaplashamiz. Shamollashga nima bor? Порошок lar bor. Sizni yoqtirib qoldim. Assalomu alaykum, opajon, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Ko'tar nimaga? Aptekadaman-ku, hozir odam kelib qoladi. Или Samandar akani o'zlari kelib qoladi, o'chirishga ulgurmayman. Yaqindan tanishmoqchiman. Voy. 500 kulma rostdan. Eng asosiysi semizlikdan terlaydi. Yo'q, semizlikdan terlamaydi odam faqat. Qayerdansiz, блядь, o'chir Qodir. Tavba qilmadingmi deyman-a san Bigoga kirib. Manga erga tegasanmi, yosh ekansan, jiyanchalar yaxshimi? Серьезный nima deysiz, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Короче, man 19 yoshman, bolaman, erim ham, hech kimim yo'q. Jinni savolinglarni bermanglar. Kulib turgan qiz ekansiz, muomalangiz yoshiga o'xshaydi. Salom, yaxshimisiz? Bir dorini so'rayman. Assalomu alaykum, мужик. Asabni tinchlantiradigan dori bormi? Uxlanglar, yotib uxlanglar. Asabiylar o'ynayotgan bo'lsa. Salom sizdan, salom. To'y qachon? Kuyov yo'q-u. Kuyov bo'lsa to'y bo'ladi. Assalomu alaykum.